Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, o'zimiz ham palovga kerakli bo'lgan narsalar ochdik. Hatto, xudo xohlasa, hamma yo'qlarimiz bor. Опарыш dan tortib, опарыш larimiz mana shu 15 000 so'm. Qora chigirtkalarimiz bor, mana 25 mingdan, ichida 30 ta bo'ladi. Tirigi, o'ligi emas, tirigi. Hamma yo'qlarimiz bor, катушка lar bor, qalmoqlarimiz bor, сетка larimiz bor. Mana, churchuqlarni originallarini olib kelib qo'yganmiz. Mana, shishda yeydiganlarni, mana choy yeydiganlarni olib kelganmiz. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, hamma narxlar Telegram kanalimizda bor, bemalol kelaverasizlar. Mana, manzil Toshloq tumani, Toshloq Center, Toshkent Pikaydi yoni, kelaverasizlar. Mana, ichkarida optikamiz va очки larimiz, hamma yo'qlar bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqalar chiqaverasizlar.